Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, videoni o'tkazmay oxirigacha ko'ringlar. Bugun eksklyuziv video bo'ladi. Qirg'iziston Bishkekdan olingan toza qonli arashan qo'ylarimizni sizlarga ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha yetkazib berishga harakat qilamiz. Niyat qilganlar, havas qilganlar bittadan layk bosib, shunaqa toza arashanni, elitasini, qoni tozasini boqaman degan akalarimizga yuborib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Mashalloh. Qo'yni haqiqiy ideallaridan, zo'rlaridan yetib kelgan. Mashalloh. Qo'ylarni qaranglar. To'rtta ham ярочка lar, tozasidan, liniyasi aniq, qoni toza qo'ylar. Inshaalloh dumba разрез, quloqlari hamma tomonlama ideal. Bugun hop, hafta kuniga juma, hammalaringga juma ayyomlaring muborak bo'lsin deya. Hop, 17 oktyabr 2025 yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida, o'zimizni xonadonimizda o'zimizni qo'ylarni sizlarga qo'ldan kelganicha yetkazib berishga harakat qilamiz, akalar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar, inshaalloh to'rt dona ярочка sidan, haqiqiy zo'rini, originalini boqaman degan akalarimizga go'zallaridan yetib kelgan. Mashalloh. Qo'ylarni qaranglar. To'rtta ham bir xil, maza qilib birinchi bolalarini o'zim olib yuraman degan akalarimizga o'ta ham go'zal ayiq polvonlaridan. Dumba разрез lari hamma tomonlama kelishgan, inshaalloh. Hop, bularni ma'lumotlari, yoshlari 6 oylik плюс минус atrofida, akalar. Xudo xohlasa tozasini, mana shunaqa zo'rini olib boqing, inshaalloh yaxshi bo'ladi, akalar. Mana kallalarini qaranglar buni. Toza narsalar, inshaalloh. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Haqiqiy zo'rini, qoni tozasini boqaman degan akalarimiz telefon qilsalaring, доставка lari O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin yetkazib beramiz. Ishqibozlari telefon qilaverasizlar. Mana ranglarini ham qaranglar buni. Ranglari ham brend ranglar, inshaalloh. Olinglar, mana ishqibozlariga sotiladi. Xudo xohlasa layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar mana. Inshaalloh tozasini, zo'rini olaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Bularni narxiga kelsak, to'rtovini bir joyga olaman, menga chiqarib yubor desalaring, bularni oxirgi narxi, hop, 600 dollardan, доставка si mutlaqo tekin yetkazib beramiz. Ishqibozi telefon qilsin. Ammo 600 dollardan yaxshi, zo'r. Alloh barakasini bersin, menga ham ozgina foyda qiladi. Telefon qilsalaring, доставка larni qilib yetkazib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, shoshilinglar, obunachilar, eng zo'rini boqaman degan akalarimiz telefon qilaverasizlar mana. Xudo xohlasa toza narsa.